Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli kanalimizning ashaddiy obunachilari, YouTube ishqibozlari, qo'y ishqibozlari, mana bunda puli arzon, o'zi yosh sovliq ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugungi videomizga 10 dona o'sha sovliqni bittadan tuqqanidan so'ragan akalarimiz uchun yoshlardan olib kelganmiz. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, kanalga obuna bo'lib turaverasizlar. Yangi ko'rayotgan turganlar bo'lsa, kommentariyada videoni oxirida o'zlaringiz fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, bayda soni 10 dona. Yoshlari 4 tishdan. Bittami, ikkita 6 tishga chiqarmagani bo'lsa, hammasi 4 tishdan, ikkita ish 4 tishdan. Bittadan tuqqan qo'ylarni hammasi bittadan qo'y, yelinlari ko'rinyapti. Bir joyda turgan qo'ylar. Bo'ylariga kelsak, bo'ylari 80 ga olaverasizlar. Yeb ichishlari joyida, kamchiligi yo'q qo'ydi. Xudo xohlasa, shuni olib borsalaring qo'chqor qo'chqorlaring qochaveradi. Xo'p, hurmatli obunachilar, hammasi bitta cho'ponni qo'ydi. Qulog'ini, hammasini qulog'i butun. Quloq qaranglar. O'ta shalpon quloq hammasi. Hisori qo'ylar. Bittadan tuqqan qo'ylar akalar. Yoshi yosh, kelajagi bor. Shunday olib borib qo'chqor qo'chqorlaring qochaveradi degan, Xudo xohlasa. Ozgina yemlab turib qo'shsalaring yana ham zo'r bo'ladi. Xo'p, akalar, so'rt toza narsa, yoshi yosh, o'sha maqtasang maqtovga arziydigan qo'ylar. Xo'p, buni akalar ko'p gapirmayman. Kimga ma'lumot kerak bo'lsa telefon qilsang, telefonda beraveraman. Narxiga kelgan bo'lsak, narxi 3,5 million so'mdan 10 tasi 35 millionga bir joyga ketaveradi akalar. Qo'zini narxida. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Ekranda telefon nomerini qoldirib ketaman. Chiroyli qilib vodiy bo'ylab yetkazib beramiz 3,5 milliondan akalar. Toshkent boshqa yerlarga bo'ladigan bo'lsa kelishilgan holda.